65 krona, 65 8 zloty. Ben daha kısa. Bence. Videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bookmaker Mosbetni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, boks, MMA, futbolda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mosbet ilovasi juda ham qulay va eng muhimi o'zbek tilida. Mosbet saytiga Uzcard orqali pul kirgizish va pul yechib olish umuman muammosiz va eng muhimi foizsiz. Shuningdek, Mosbet saytidan registratsiyadan hoziroq o'tsangiz, sizga 3 million so'mgacha bo'lgan bonus o'tkazib beriladi. Barcha aksiyalar va keshbeklar Omad tilkasida qoldirilgan. Omad tilkasini opisaniyada qoldirganmiz. Obязательно kiring va registratsiyadan o'ting. Assalomu alaykum. Men Ramazon Temirov qo'l jangi bo'yicha jahon chempioniman. Mendan ko'pchilik so'rashadi, qanaqa qilib bunaqa formaga kirish mumkin? Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, esa aminokislota, charchaganingizda vasalina qayta formani tiklash uchun alhadi qora sedana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Semirmoqchi, ozmoqchi yoki soch soqol chiqarishni xohlagan akalarimizga Minoxidilni tez chiqaradigan apparati bilan olishingizni tavsiya qilaman. Biror bir mahsulot xarid qilgan bo'lsalaring, u mahsulot sizlarga yordam bermasa, sof savdo 100% pullaringni qaytarib beradi. Bunusini. Vo, ketti bu sotara. Ketti vo. Vo. Vale. Gördün mü? Hamasını yürü bu bana. İşte vo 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 vo. Yürü bu. Divizyon mi falan vo. Vo vo. Vo vo vo. Vo. Kim sangas da batsa kalır. Reski. Su. Su. Ham. Su.
Rest gidi gidi. Bu. Şürünüzle bu. Bu. Şürünüzle. Bu. Şürünüzle. Bu bali bu. Любой, во, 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 бери, бери, сане, эй, сане кучинка, пара, сане ищи его бедота, мане любимый прием, во, во, уй, рекорд қойма хозир. Май-май-май. Панжа, нас заштаб дедил тозра. Тақтаңыз бір минутта. Панжа, яхшыма? Панжа, яхшы та. Осы за болып жасыз. Болам сұлама? Бір қорды. Бемат. Бумаз, бумаз. Мына дейді. Қалтып па, қалтып па. Я, май қалтып па. Бұл мұзыка кеппе қарап. Бауша, дема мо. Бумаза бумен дейді. Помада бу? Жахон. Соқолчар урмаймыз. Уйла. Дай мушка. Зай. Озбай ромаже дей. Не. Тур көтөр орган утаны. Бу канча болсо. Мана. Вай, жолуйт. Thank you.
karate bo'yicha bir necha karra respublika hamda xalqaro turnirlar g'olibi. MMA bo'yicha jahon chempionati sovrindori. Amir Timur sport klubi a'zosi. Jahongir Qirboyev shogirdi. Shohasan Mirzamatov, marhamat.
yaralmoqda va ITF Championship Promotion kompaniyasi o'zining dastlabki turnirini o'tkazadi va face to face marosimini siz va biz birgalikda tomosha qildik, eslatib o'tamiz. Ertaga Buxoro Desert Oasis and Spa markazida barcha-barchangizni soat 19:00 da kutib qolamiz. Ishoning, ajoyib janglar siz va bizni kutmoqda. Va aynan ITF Championship Promotion kompaniyasi asoschisi Amir Timur sport klubi asoschisi Muzaffar Rajabovga yana bir bor minnatdorchilik izhor etamiz va barcha-barchangizni ertaga ajoyib jang oqshomida kutib qolamiz.